Yaratgan inson zotini shunchalik mukammal qilib yaratgan kim? Biz faqatgina bizga berilgan imkoniyatni o'z joyida va o'z vaqtida qanday sarflashnigina bilmaymiz xolos. Assalomu alaykum azizlar, barcha-barchangizga omad, baxt va saodat tilab. Zo'r TV telekanalining eng zo'r dasturlaridan biri bo'lgan Yor-yor dasturi yana sizning fazli xonadoningizda g'oyibona mehmondamiz azizlar. Assalomu alaykum. Yana sizlar bilan ko'rishib turganimizdan behisob xursandmiz. Allohim doimiy bir-birimizni ko'rishga, bir-birimizdan xabar olishga nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xo'sh, bugun pir badavlatlarim bilan qanday yana mavzuni sizga taqdim etamiz deb siz ham kutyapsiz, to'g'rimi? Bugungi mavzuimiz hammamiz uchun kerakli bo'lgan bir ajoyib bir mavzu bo'ladi. Bu ham bo'lsa er-xotinning urushi, doka ro'molning urushi. Qarang, ko'p bora eshitganmiz bu gapni. Eshitganmiz. Xo'sh, Omina opa, marhamat. Oilada janjal bo'lmasdan, urush bo'lmasdan silliq hayot kechirishcha qiyin-da. Albatta. Albatta, urush, janjal bo'lib turadi. Lekin kimdir urushayotganda er yoki xotin bir pas turish kerak. Mana onam rahmatli aytardilarki, erini jahli chiqib tursa, shartta uydan chiqib ketgin. Bir aylanib kelganda, agar ering chiqib ketmasa, bir aylanib kelganda choy ichasizmi, adasi? Hammasi esdan chiqib ketadi. O'tiringlar bir pas gaplashib, ana doka ro'molni qurishigacha yetmaydi bu. Shunda ochqasan, bir pas aylanasan, hali qizib turgan olov bosiladi. Afsuski, bizni ayollarimiz tilini bermaydi de. Tilini tiymaydi. Tilini tiymaydi. To'xtamrat aka, er-xotin urushgan paytda ba'zida siz ham bir sal ba'zida past kelasizmi yoki chiqib ketasizmi? Chiqib ketmayman, narra o'tiraman. Bechaysa kelmasa kelmas devoradi, shu jahl ustida. Narra tez ko'rib turadi. Oilada deganlarga endi mojarosiz oila yo'q-ku. Qalb toz etgan ekan. Adasi biz har bir urushganimizda dedan daraxt ekanimizda hovliga nima bo'ladi, to hozir o'rmon bo'lib ketadi deydi. Senga o'xshab avvalo shu doka ro'molni qurishi degan gap bo'ldi. Asl tegi zamini bor gapdi. Bor gap. Endi bir birini hurmat qilgan, bir birini tushungan, bir birini izzat qilgan er xotin orasidagi haligi muammo cho'zilmasa doka ro'mol qurgan bo'ladi. Endi hozirgi paytga solishtiradigan bo'lsak, bitta gapga ortiqcha, ikkita gap ko'p, maynaqa ahvolga o'tib qolishdi. Yoki bo'lmasam erkak kishiga ham, ayol kishiga ham o'rgatadigan qo'ni-qo'shni atrofdan odam ko'payib ketdi. Juda ham. Maynaqa bo'ldi, maynaqa nima deymi? Maynaqa deganda maynaqa nima deymi? Deydiganlar bor. O'zi uyga borganda assalomu alaykum kiradigan erkaklar. O'rgatishga keldi, suyagi yo'q. Ana o'sha o'rtog'im mana qilar ekan, mana qilar ekan deb uyga kelib shu muomalani qilsa, u ayolga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Demak, doka ro'molni boshqatdan ilib qo'yishga to'g'ri kelib qoladi. Lekin yana bir tomoni borki, shu 4-ta 5-ta yashaydigan shu ovsinlar, shu kattasi yoki bo'lmasa kichkinasi liderlik qilmoqchi bo'ladi-da, hammasi birlashib olib, butun boshli aka-ukalarni shunday izmiga solib oladi. Hattoki qaynonani ham. Bechora qaynona qaraydiki, o'g'illari nochor ahvolda, To'xtamurod aka. Nima qiladi? Onada baribir bechora ko'nadiki o'sha kelinga. Ko'nadi. Endi shunaqa kelinlarni o'ziga ham xuddi o'zidagi kelin beradi. Lekin baribir qaytar dunyo bu. Biz hozir nimaniki eksak, o'sha narsani olamiz. Aytadiku, nima eksang, shuni o'rasan. Nima bo'lganda ham, mana shunday bir o'zbek zaminida hamisha muqaddas sanalgan oilada er-xotinlarni dokalari quriyversin-u, albatta janjallar, urush to'polonlar bo'lmasin deymiz. Xuddi mana shunday xush kayfiyatda bugungi dasturimizni boshlaymiz azizlar. Bo'lmasam, kuyovlikka nomzodimizni agar ruxsat bersanglar, mani pirba davlatlarim chaqirsak, nima deysizlar? Xo'p, Murodillajon keling. Murodilla Abdurahimov, 29 yosh, Toshkent viloyatidan kelibdilar. Qani kelingchi bolam? Abdurasulov Murodilla 1991 yil Toshkent viloyati Bekobod tumanida tug'ilgan. Turmushidan ajrashgan. Bugungi kunda chiroq ta'minoti bo'limida faoliyat yuritadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i eng avvalo iymonli qiz bo'lishini istaydi. Qahramonimizning eng katta orzularidan biri volidai muhtaramasini haj safariga olib borishdir. Hayotdagi shiori ko'p o'qiydigan olim emas, o'qiganlaridan foydalana oladigan olim.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Shukr. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. O'g'lingizmilar? O'g'lim. Ha, yaxshi. Baraka toping. Ona bo'lib bola uchun qayg'irib kelganingiz uchun sizga rahmat. Endi bolalar uchun qayg'urmasak, onani yaratmasin deyman. Ismingiz nima onajonim? Xadicha. Xadichaona. Ha, juda chiroyli ism. Murodillar nechinchi o'g'illar? Ikkinchi o'g'lim. İkinci oğluyuz. Hmm. Neşte oğulcağı mı? Üçte. Üçte oğul neşte kız? Törtte kız. Ooo. Badavlat ekansız. Yedide farzan. Yedide badavlat ona ekansız da. Hadice ona. Hay yakşı. Rahmet. Nema kılı bende bu Muradıl'a can acıraşı verip de? Muradıl'a, ben bu acıraşını hoklama gönüdüm. Hmm. Bulardı cancalıdan haberimem yok. Hmm. Yandı aşkını kelin ekalamız. Men tıkıldık. Abitta. Hmm. Birge turardı kelin. Birge. Hmm. Ha, 8-9 ay yaşadı. Hmm. Keyin şu bilen oğuz çıkaldı. Ya tinçlik mi gön dedim de çıktım. Anlama bol yaptı desem tortap durun ona keyin düşündür aman dedi. Anlama bol da ay takır desem kelin onamdaki barayı dedi. Yeah. Ha, oğlum 3-4 gün tortap dur. Men işge barıp gele keyin bara orasam benim alan. Desa gapiga quloq solmabdi. Ha. Har qanchada jo'natasiz kelinni? Ha. Faqat to'g'risi Xadicha. Bir oyda 3 marta ham bordi yangi kelinligida. Ha. Bir oyda ichida 3 marta ham borib keldi. Zo'r qaynanasiz u? Ikkalasi. Endi sal to'xtatinglar, hali sal hurmatlaring bilinglar dedim-da. Nimasini hurmatini bilsin? Endi bora o'rgandan keyin hurmati yo'q bo'lib qoladimi? Hurmatini. Endi bu tomoni bo'lmabdi-da Xadicha ona jonim. Yam onaku. Yo, mayli. Aki o'g'lini bormadi dedingiz. Yo, endi kelin borsa borsin, ota-onasiga, lekin bunga hadeb bormi, hurmating yo'qoladi dedingiz. Ha. Xadicha ona jonim, bu ham to'g'ri deyapsizmi? Bu ham to'g'ri. Kuyovlarimga aytaman, kamroq kelsin. Yo, men mana shu narsaga qo'shilmayman. To'g'risi, Xadicha ona masalan, nahotki butun boshli qizimizni beramiz u xizmatingizlarda. Endi o'g'il kuyovam bir o'g'ilday-ku. Mayli hech bo'lmasa bir oyda ikki marta kelsin endi. Hech men eshitmaganman kuyovni ha deb kelganida behurmat borganini. Bu menimcha sizni ishlab chiqqan qonuningiz bo'lsa kerak. Amira opam qo'shildilar. Yo'q, juda ham qo'shilganim yo'q. Masalan, ora-chorada kelib ketsa boshqa gap. Ana 15 kunda keladi. Xotinini olib keladi, bir pas o'tiradi, choy poyla ichadi, ovqatlar yeydi, ketadi. Endi ertasiga yana kelsa bo'lmaydi-da. Demak, bundan keyingi mavzuyimiz har qanchada kelinni onasinikiga jo'natish kerak bo'ladi. Davom ettiramiz. Mayli. Xo'sh, shu bilan bo'ldimi? Hurmating yo'qoladi dedingiz. Ayyo, endi u bilan bo'lgan yo'q, endi qani o'g'lingiz yetsinlarcha o'zlari qani. Hech narsadan hech narsa yo'q. Kiyo jo'rash. Men sen taraf bo'lib turaman de oğlum. Shuncha bor gapni shart-shart gapir. Bunda ayb, bunda ayb, menda ayb. Tiqilib gapirib tashlasang bo'ldi. Shuncha tushunarli bo'ladi sizga. To'g'ri, juda ham to'g'ri. Endi hozir gapirsak, ketgan orqasidan gapirsak g'ibat bo'lib qoladi. Yashang. Hammamizda ayb bor. Endi oila qilaman degan ayol kishi, erkak kishining gapiga kirish kerak, bu so'zsiz bo'ysinish kerak. To'g'ri. Chunki nikohda ham bu narsa so'z beriladi-da, o'shanga. Mendan ruxsat so'radi, uyga borib kelay dedi. Men 4 kunlik smenada ishlayman. Ha. 4 kundan keyin kelaman, birgalashib boramiz dedim. Boramiz desam, xop-xopga kelishdik. Ertasi kuni ishga ketdim. Qaytib kelsam xotin yo'q. Onamga ham indamasdan, menga ham indamasdan kiyim-kechagini olgan ketgan. Unda qarasa yer yo'q. Ketdim. Ha, keyin 2-3 kundan keyin kelib onasi bilan xolasimi kimdir kelib turib o'sha narsalarni, pardalarni olib ketgan. Onam aytganlar, "Ey, qo'y, hayotini buzma. Undan ko'ra urushib-urushib tashab ketmaysanmi?" Desalar, "Yo'q, men yashatmayman, xullas." Ona. Ha, qaynonam. Yashatmayman deganlar endi. Shundan keyin xullas turmush bo'lmadi. Men ham qaytib bormadim olib kelishga. Ulardan ham xat-xabar kema. Bola bormi? Yo, farzand yo'q. Ha. 7 oy 8 oy yashadim. Shu karantinni boshida uylangandim. O'shandan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Birodalar haligacha ham turmush o'rtog'ingizni yaxshi ko'rasizmi? Faqat to'g'risi hurmat qilasizmi? Hurmat qilaman, lekin bu qilig'idan keyin hurmat. Dars ketdi yurakka.
Qolmadi. Hozir ajrashdinglarmi? Ha, ajrashganmiz, ha. Zaksda ajratdimizlar. Indamasdan shu bahona bilan ham ajratib yubordim sizlarni. Xadicha opa, onamnikiga bormadim, bordi. Shu narsa butun boshli oilani ajratilishiga sabab bo'lishi mumkinmi? Onasi shunaqa deb turgandan keyin men nima deyman? Onasi yashattirmayman dedi. Nechta bolasi bor onasini? Ha, onasini ikkita o'g'il, to'rtta qizmi? Qizlar yerga tegib ketganmi hammasi? Ha, tegib ketgan. Yo'q. Xatjepa, o'zingizni har qanchada qizlaringiz uyga keladi? Men qizlarim ko'p kelavermaydi. Endi uyim, joyim, bolalarim deb bolalari bor. O'zini ro'zg'orman o'zlari avara. Ko'p kelavermaydi. Kelsa bittasi yilda ham bir kelib ketadi. Indamaysiz. Ha. Tinch o'tursa bo'ldi-da menga. Endi siz aralashgan haqingiz yo'q-da qizlar oilasi. Chunki men doim bir gapni aytaman, har bitta oilani o'zini konstitutsiyasi bor. O'zini qonuni bor. Unga aralashishga hech kimning haqqi yo'q. Qachepa. Qanchada yuboradi u o'sha uydagi qaynonani o'zida qolgan gap. O'zi yaxshi kelin bo'lib, a? O'zi bir ota-onani bir mehri nima ekanligini bu yorug' olamda qizlar ham o'sha g'animat omonat onasini tashlab kelib sizni xizmatingizda har kuni bo'lib turganligi uchun astoydir o'sha ayolligini his qilib bora qoling bolam desa bo'ladi. Men hatto ki shunday bir qaynonlarim bilaman, har juma Muhabbatxon boring onangizni ko'rib keling deb aytaman deydi. To'xtab o'tirdi. To'g'ri qiladi misol uchun. Lekin qaynonamiz 2 oyda javob bermasa ham bormagan bizi. Endi uyim, joyim, yashayman degan kelin shu nimaga tushunib nima qilish kerak? Endi Xadichaxon tez borishi mumkin, mabodo otasi kasal bo'lsa, onasi kasal bo'lsa, unga qarash kerak bo'lsa, misol uchun-da endi. Bunaqa xudo bexudoga uyga ketaman deb erkalanib uyga ketaversa, ona ham qaytarish kerak edi-da. Aqlli onalar namuncha ko'p kelasan, uyingdan tinma deymi deydi. Masalan, shunaqa-da. Masalan, 2 kun, 3 kun ketma-ket kelsa, uyingdan tinma deymi, nima kelasan deydi. Qiz bola qancha kam kelsa, shuncha uyidan tingan bo'ladi. Toki, bilasizmi, Amina opa, uzr so'rayman, gapingizni bo'ldim. Xorazmda nazarimda, adashmasam, yoki Qoraqalpoqdamidi. Qiz turmushga chiqqandan keyin 1 yil kelmas ekan. 1 yil kelmas ekan, qarang. Ota-onasi ham borib turadi. Ota-onasi borib kelib turar ekan. Sog'insa. Men aytdimki, yo'g'i, azob-ku bu dedim. Muhabbatxon deydi, bizda shuning uchun ajralishlar kam deydi. Nahotki endi mana shu narsani qo'llasak, bu narsaga hamma dodni yuboradi-ku. Dod deydi. Har qanchada qizingizlarni uzatyapsizlar, bizni aralashkimiz yo'q, qadrli onajonlar. Lekin iltimos, shu bordi keldi uchun muqaddas oilani buzish nazarimda shart emas. Xo'p, Murodilla, kasbingiz nima? Energetik. Energetik? Elektr energiya bo'yicha shug'ullanamiz. Murodilla, kollejni tugatganmiz shu sohada? Yo'q, o'zimizni o'qishimiz bor. Oilaviy kurslar. Oilaviy kurslarni bitirganmiz, energetik dopsklarimiz bor. Eshitmagan ekanman, deydi. Shu 15 kunda bor, 3 kunda bor, 1 haftada bor degan qonun qayerdan chiqqan ekan? Ha, uni qaynonlari o'zi ishlab chiqqan. Ha, menda ham 3 ta qizim bordi. Xolagan paytda kelishadi. Xolagan paytda, shu turmushga chiqqandan boshlab, men hozirgi paytgacha o'zi navaralik ham bo'lib ketishdi. Lekin xolagan paytda keladi. Endi har kuni kelmas? Agar bugun bir yig'im bo'lib o'yda ertasiga yana yig'im bo'ladigan bo'lsa, yana yig'im bo'ladigan bo'lsa, endi unda keladi. Lekin o'z holicha haftada keladi. Bir marta bo'lsa ham odamni ko'rib ketay, oyimni ko'rib ketay deb kelishadi. 15 kunni poylamaydi. Endi biz ham g'animat biz endi. To'xtamurod aka hech kimni bog'lab qo'ygan emas-da dunyoga. 3 kun 4 kunga kelmaydi. Shunda agar 4 kun 5 kun qoladigan bo'lsa, qaynona ham eram yetishi mumkin. Nima ketding sen 3 kun? Qatta eding. Men qattan bilaman, qatta o'tirganingni bahona qilishi mumkin. Men to'g'ri ish buyurdimmi senga? Yo zulm qilmanmi? Nimaga kelmay qolding? Deyishga haqqi bor. Albatta. Endi men hozir Murodilla gapiryapti, onalari gapiryaptilar. U kelin nimaga ketgan? Bizaga qorong'i. Balkim boshqa vaji ham bordir. Bizaga qorong'i. Endi bilmaymiz uni. Bari ichki sirlari bo'ladi-da. U ichida nima bor, men ham bilmayman-da. O'g'lingiz o'zi badjahl emasmi-lar, Murodiljon? Badjahlga o'xshayapsiz, lekin to'g'risini aytay. Aytganim aytgan bo'ladi, deganim deyman. Xatchipa kulib qo'ydingiz-ku. Ya, xo'p, deng endi. Badjahl emas, o'g'lim.
mana shuncha yashagan bo'lsa bir shapaloq urmadi o'g'li. Endi ursa bad jahl bo'ladi, qabrmayni. Bir yil ichida shapaloq uradi. Endi bir yil ichida ursa bir biriga to'ymaydigan vaqt. Ha, uradiganlar ham bor-da. Hajjapajon, o'zingiz ham kaltak yeganmisiz? Menmi? Ha, to'g'risini ayting. To'g'risini aytsam, yemaganman. A? Yemaganman. Bir ek shapaloq yegan bo'lishim mumkin. Esingizda yo'q. Esda yo'q. Endi necha yillar bo'lib ketdi. Ay, urmaydigan erkak bormi? Ha, yashagani. Oilada hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu turmush. O'z oti bilan mush. Xo'jayiningiz bor-la? Xo'jayinim yo'q. Tursang mush yeysan deganida, doim sekin egilib yurish kerak demak-a? Ha, ha. Xo'p, mayli. Endi xullas bo'lmaydimi turmushinglar? Biz shuni bilaylik. Yo'q, endi bo'lmaydi. Yarashishing yo'q. O'g'lingizdan eshitdinglar, yarashish niyatingiz yo'q. Yo'q, uji yo'q. Ikkinchi shaxs aralashgani uchun bo'pti-da, endi qaynanangiz aralashmasa, balki yashab ketardingiz. Yo'q, avvalasi bilan bog'lab turadigan narsa ham yo'q ekan-da. Yo'q ekan-da. Avvalasi ketdi-yu, o'sha narsasiga yopishmaganda. Keyin kechirim so'raganda borib olib kelishim mumkin edi. Juda ham to'g'ri. Onam men ishdaligimda onamni yuziga oyoq qo'yib men ketdim ham demadi. De. Innami ketvordi. Ha. Endi bizlar endi har qanaqa o'g'il bola, o'g'illar ona uchun yashaydi-da, ota-ona uchun yashaydi. Albatta, albatta. Ota-onani hurmat qilsagina erga hurmati bo'ladi-da. Juda ham to'g'ri. To'g'ri. Bu gapga qo'shilamiz. Singan narsa qayta tiklanmaydi, hojona. Mayli. Boshqa qaytish yo'q. Bo'pti. Men endi shuni so'rashimiz kerak edi. Opajon. Sirin gapini ayamasdan ovqatini qo'yman, hali kelaman, u bu asalim chakarim qilib yursa-chi, u 15 kun, 3 kun ishlatamas. Borsa ham bo'yi ketkisi kelib qoladi. Ha, to'g'ri. Borsa ham bo'yi ketkisi kelib qoladi kelinlarni. Chunki tarafini oladigan yaxshi gapiradigan odam bu yoqda. Agar bo'tdan gap eshitsa, masalan sizdan gap eshitsa, uyga borganda asalim keldingmi jonim balam deb hammasi xolasi ham hammasi ham uydagilar yaxshi gapiraversa, yaxshi gapiradiganlar bu yoqda ekan-ku deb qoladi. Ana o'shanday tomonlari bo'lmasligi uchun erkak kishidan ko'p narsa taalluqli anaqasi bor-da, ta'siri bor. Ha, endi to'g'ri gapiryapsiz-ku, lekin o'rni kelsa shu qaynonalar ham har xil bo'ladi-da, To'xtamurod aka. Endi shu kelganda ham masalan o'zini qizi har kun uyda bo'lib turib, kelinni ham palon paytda yuborsangiz, u uydagiga ham tegib ketadigan jihati ham bor-da. Endi balansni ushlaydigan kuyov-ku. Ha. Kuyov tarozini ushlash kerak-da. Yoni ham bu yoni ham ushlaydigan kuyov bo'ladi. Yashang, shu gapingizga qo'shilaman. To'xtamurod aka, bitta rivoyat bor. Bir chol aytibdi. O'g'li undan so'rabdi, to'g'rirog'i, Murodillajon. Ota debdi, xotinni yaxshi yomonligini qayerdan bilsam bo'ladi debdi. Bolam, men senga bir gap aytaman, hozir mana shu ishni bajarasan debdi. Hozir xotiningni borib bir tarsaki tushirasan debdi. Iye, ota, bu mushfiqqina xotinim bo'lsa, endi u hech bir gunohsi bo'lmasa, men to'satdan borib bir tarsaki tushirsam qanaqa bo'larkan, sen mana aytganimni qilgan debdi. Hech narsadan hech narsa xamir qorib turgan xotinni borib bir tarsaki tushiribdi. Xotin yugurib eshikka chiqib ketibdi. Chol aytibdiki, bolam debdi, sen ostonangni almashtir deb ketib. Rivoyatni ma'nosini tushundingiz-a? Agar xotin urganingda uyni tepasiga qarab qochadigan bo'lsa, u senga xotinlik qiladi. U ko'chaga chiqdimi, senga xotinlik qilmaydi. Bir tomondan hamma narsasi taqdir bo'lgan ekan, bo'lmasam qizlarimizga men doim aytamanki, beminnat maslahat beramiz ey birodarlar. Yolg'ondan chertib qo'yadimi, bir urib sizni sinaydimi, uyni tepasiga qarab qoching. Kelganda yaxshilab, yaxshi gapirib, erkak kishining jonini olmaysizmi? Oilangiz ham tinch bo'ladi. O'zim o'rgilay deb turib, choylarni ichib mazza qilib, bu qisqa umrda shu o'zi arzirmikan shunchalik bir bog'da keldiga borishga. Murodilla, mana gulday yigitsiz. Xo'sh, endi nima qilamiz endi? Taqdir ekanda. Chaqiramiz bo'lmasa kelinlikka nomzodimizni. Oldingi paytda qaynata, qaynana degan so'zlar bor-ku, xotinga aytiladigan. Ha. Shu unaqa so'z emas ekan o'zi. Qay ota, qay ona. Ayni ota, ayni ona degani ekan. Ha, ha. Ha, ayni onang ham shu. Ayni otang ham shu. Demak, sen shu odamning bolasi bilan birgamisan, er-xotinmisan, demak, o'zingni ota-onang
qatorida bular ham ayni ota, ayni ona bo'lib qoldi degan so'zdan chiqqan ekan. Arabcha so'zdan olingan bu o'zi. Qayin ota, qayin ona. Ya'ni o'sha hayoting davomidagi ortilgan ota, ona degan u. Ayni degan o'sha so'zga ham. Qarang bilishimmi? Nasib bo'lsin. Turmushga chiqqandan keyin o'sha yerdagi onani ona deb erni haqiqiy yelkadosh qilib tan olish kerak. O'sha qayerdan oldingiz deb so'rang. Qayerdan oldingiz? Qaynanamchi. Ha. O'yda g'idibidi bo'lib qoladi-ku. Kim bo'lgan? G'idibidi bo'lsa, men taraf bo'lardi. Qizi taraf bo'lmasdi, men taraf bo'lardi. Sen aybdorsan deyurardi. Nima bo'lganda ham To'xtamurod akamga o'xshagan, haqiqatan ham o'g'illik qiladigan. Ha, aynan o'sha aytadiku, kuyoving yo yo bo'ladi, yo o'g'il bo'lib keladi. Ilohim har birimizga mana shu baxtli nasib etadigan yaratgan egam kuyovni o'g'il qilib bersin. Demak, kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Shohsanamxon Po'latova 27 yosh ekanlar, Surxondaryodan ajrashgan ekanlar. Farzandlari yo'q ekan, kasblari oshpaz ekanlar. Shohsanamxon, keling qizim. Polat va Shohsanam 1994 yil Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. Turmushidan ajrashgan. Qahramonimiz qo'li shirin oshpazdir. Orzusi yaxshi, mehribon inson bilan turmush qurib, bir-biridan shirin shakar farzandlarning ota-onasi bo'lib yurishdir. Hayotdagi shiori: oldinga maqsad qo'ydingmi, unga albatta erish, ortga chekinma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Shohsanam, Surxondaryodamisiz? Assalomu alaykum. Surxondaryo shahridanman. Qayerdan? Termiz shahridan. Termizdan. Tojiki meydan etmi? Ne, o'zbekman. Ne. Ha, tog' qizlari bari shunaqa sho'x, chiroyli qizlar bo'lishadi, lekin nimagadir baxtni mahkam ushlay olmaysizlar-da. Farzandingiz bormi? Yo'q, yo'q, farzandim yo'q. Ha. Farzand yo'q-a? Necha yil yashadingiz yo, necha oy? Bir oy yashaganmiz. Bir oy? Fixdiyadan o'tdingmi deydi? Ha. Qidirdan o'tganmiz. Hozir ajrashganmisiz? Ha, ajrashganman. Qanaqa bir oy ichida nima bo'ldi? Qaynopam bor edilar, qaytib kelgan, kun bermadilar-da. Bir oyning ichida? Ha. O'tirsam ham, tursam ham erimga yomon ko'rsatib, urush, janjal, o'shanaqa bo'lib, keyin o'xshamadi hayotimiz. Ha. Mana yana uchinchi shaxs aralashuvi. Yana uchinchi shaxs aralashuvi. Bilmadim, qachon qaytib kelgan holat. Yo'q, ichki yo'q bo'lib yashaydi. Birga turadi. Kuyov aralashmadimi? Tegmagan. Yo. Namadi. Uydagilarini gap so'zidan chiqolmadi-da. Keyin o'shanda bir oyning ichida bo'lmadimi hayot? Yo'q, yo'q, bo'lmadi. Qonuniy ajrashdinglar. Qonuniy ajrashdik. Xo'sh, Shohsanamxon, oshpazlik, Yevropa taomlari, milliy taomlar, nimalarni pishirish qo'lingizdan keladi endi? Endi milliy o'zimizni ovqatlarni bilaman. Ishlaysizmi? Ha, ishlayman. Qatta ishlaysiz? Shu milliy taomlarda ishlayman. Oshpazga yordamchisi. Ha, yaxshi. Shu yerda ishlayman. Oilangizda bo'lachaqa, ota-onangiz? Ota-onam bilan turishaman. Bir o'zingiz-a? Yo'q, mendan keyin ikkita ukam, singlim bor. Ha. Siz kattasiz-a? Ha, o'zim kattaman. Bir oyga bormasdan oilalarni ajralishi, bironta qo'ni-qo'shningiz, mahalla yoki bo'lmasam aytaylik qarindosh urug'lar, shu paytgacha Shohsanamjon bo'ldi endi. Taqdiring mana shunaqa o'xshamapti. A, To'xtamurod aka. Omin opa. Qaraki, endi biz senga yordam beraylik. Yosh narsa, bunaqa yurishing ham shariatda, ham bu hayotga to'g'ri kelmaydi degan insonlar ham bo'ldimi? Bo'ladi. Ayniqsa onajonim har doim aytadilar. Onajonim, sabr qil. Alloh sabr qilgan insonga yaxshi umr yo'ldosh beradi deb sabr qilib yuribman. Yo, endi onajoning sabr qilgin deb aytadilar, lekin sizni so'rab surishtirishdimi? Mahallami, kimdirmi? So'rab surishtirib keladi. Endi yo, nimaga ajra olsanlar? Bir oyning ichida nima ajraysizlar, yarashinglar, birga yashanglar deb kimdir sizlarga? Ha, mahalla ko'y. Mana shu aralashib nima bo'ldi-yu, lekin ularga misol qaynonamlarga yo qaynotamlarga hech kimning gap so'zi o'tmadi-da. Yo'q, biz ajratamiz, yashatmaymiz deb ajrashib turishgan. Xo'sh, Shohsanam. Endi mana taqdirda bu qizim har xil bir vaziyatlar bo'ladi. Bittagina shu onasinikiga to'xtab tur. Men 4 kundan keyin kelaman desa, ko'ch-ko'ronni yig'ishtirib chiqib ketib qolibdi-da. Endi shunaqa ham bo'lishi mumkinmi? Bilmadim, men misol endi bilmadim kimga qanaqa qaynonamdan, erimdan ruxsat chiqmaganman-da. Daje ota-onam o'zi kelardi-da, biznikiga jo'nating desa ham, yo'q, eri yo'q, ruxsat bersa boradi deyishganda, xo'p deb o'tirganmiz. Endi Shohsanam, aytaylik, Toshkent viloyatiga uzatdik deylik, Murodillaga. Murodillaga, ha. Xo'sh, nima bo'ladi keyin endi? Endi
Toshkent viloyatiga uzatsak 3 kunda boraman, 15 kunda boraman deyvermaydi. Deyolmaydi ham. Endi xudo xolisa bir 2 oy, 3 oyda uydigilari kelar. Uçay Toray'da Muradullah'ın en vakti olup kalar. Üç gün torkun be. Demek 6 ayda bir maddeken de ya. Koyduk oturup, barıp üç gün torkun mehman bulup, kayıtıp gelişedi. Yine bir iki yıldan ki karatek, kolu da uçlayıp, tuttu bolamına Muradullah'ın olup kalsın. Menge uçup. Siz uçup. Yakşı. Şahsanam, oza hayatını, kanaka düşünürsün kızım. Nama ozu hayat, nama ozu aile. Oylada, oyla juda nima deydi, muqaddas narsada. Oylada er-xotin munosabati ayol kishi har doim erdan past yurish kerak bir pog'ona. Erkak nima desa, o'sha narsa bo'lish kerak. Men o'sha narsani oilamga olib bora olganman, lekin erim u narsani uddasidan chiqa olmasdan hayotim o'xshamagan. O'sha uchun men xohlardimki, shunaqa inson uchrasinki mayli, menga bir og'iz shu ishing yoqmadi, yo'shining bo'lmadi deb yuzimga aytsa, men o'sha xatoyimni, kamchiligimni to'g'rilayman. Ko'chaga chiqsam yo bir tengdoshlarim farzandlarini ko'rsam, ich-ichimdan o'tib ketadi-da. Nahotki menga Alloh baxtni ravo ko'rmagan bo'lsa kerak deb o'ksinib yig'lab qolaman ba'zida. Shaxsan ham necha yil bo'ldi ajraganingizga? 5 yil bo'ldi. 5 yildan biri bir sovchi keladi, ko'rishaman. Yoqmaydi. Xarakteri yoki oilasi o'shunaqa to'g'ri kelmaydi. Cho'chib qolgansiz deb o'ylam. Boshqa hayot qurish o'ylab ham ko'ra olmayman deki. O'ylab ham ko'ra olmayman deyapsiz. Men doim aytaman, qizlarim, qadrli singillar, Omina opajon, mana o'zimizni yoshligimizni o'ylang. Biz mana shu ariqlarni bo'yida kokillarimizni mayda o'rib, atlas ko'ylaklarni kiyib, atlas ko'ylaklarni kiyib, hammamiz bir-birimizga aytardik, "Men xudo xohlasa shunaqangi baxtli bo'lamanki" deb. Chunki men mana hayron qolaman bitta narsaga To'xtamurod aka. Qaysi mavzuda biz gaplashsak, xuddi shu mavzuga mos insonlar kerak, sezyapsizmi? Mana shu dasturni boshida men insonni yaratgan egam shu darajada mukammal yaratganki, biz hamma imkoniyatlarimizdan foydalana olmaymiz degan so'zni ishlatdik. Siz hamma bor quvvatingizni, bor fikringizni baxtga qarab yo'naltiring, men albatta baxtli bo'laman deng. Bo'lasiz. İkkilandingizmi? Baxt ham ikkilanadi. To'g'ri. Ertalab turganda salomini berib, kechqurun kelganda haligini olib, bir-biriga mehr qo'ysa, bu haqiqiy hayot bo'ladi. Chunki mana bekorga gapirayotganim yo'q bizga. Albatta. Sal kam ikkam 60 yildan beri yashab kelyapmiz, Xudoga shukr qilib. Lekin gapimiz bir joydan chiqqan uchun bir-birimizdan baland kelmay, bir-birimizdan pastga tushganimiz uchun ham hayot davom etib kelyapti. Ne albatta. Men o'ylaymanki, agar mashq gaplar agar quloqda qolsa, hayotingiz mavoda nasib qilsa, bundan ham chiroyli bo'lib ketadi. Aytganingiz kelsin, To'xtamurod aka. Xo'sh, mayli, Shohsanamxon, savolingiz bormi? Sizningcha, Murodilla? Shohsanamga savolingiz bormi? Endi avvalosi ayol kishining hayotida, masalan, erkak kishining o'rni qanaqa, ya'ni erini. Uni hayotida erkak kishining o'rni qanaqa, qanaqa darajada? Shu narsani bilmoqchi edim. Erni qadrlash imkoniyati, chegarasi, hurmat qilish chegarasi. Tushuntira oldimmi yo boshqacha? Ha, tushundim, hayot shunda. Men uchun agar siz savolingiz bo'yicha agar erkak kishining o'rni qanaqa desiz, misol erkak kelganda nima uyga kirgandan keyin u shirin so'z bilan kirish kerak. Har qanaqa kayfiyat bo'lsa ham ayol kishi uni yaxshi kutib olishi kerak. Osh ovqatini qaynini qaynatasiga qarab, uy joyiga qarab o'tirsa, u uchun erkak kishiga boshqa narsa kerak emas deb o'ylayman. Xadijona, chuqur o'ylashlaringiz meni tamom qilyapti-da. O'ylaydi-da endi. Nima deyman? Savolim yo'q. Savolingiz yo'q. Rahmat. Baribir kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, kimmiz, jamiyatning qanday bo'g'inida xizmat qilyapmiz. Erkak kishidan bugun olam jahon pullarni beryaptimi yaratgan egam sizni sinab beryapti. 100 topganingiz erkakni bir topgani. Shuning uchun ham baribir erkaklar xohlaymizmi yo'qmi, ayollarning ustidan rahbar etib saylanganmi, bu narsaga sizni qarshi borishga haqqingiz yo'q. Yo'q. Faqatgina erkaklarda shu narsa bo'lish kerakki, shu madaniyat bo'lish kerakki, qo'rg'asining yarmini hurmat qilish kerak. O'zini hurmat qilgan erkak o'zi yarmini ham hurmat qiladi-da. Mayli, Shohsanamjon, bo'lmasam siz kuzatishda davom eting. Sog' bo'linglar, Nigoraxon.
Kız yakışa leken? Yakışı yok? Şimdi yaşı sal küçük bulundu, yakışı bulardı. Keyin, ikinci tamamı uzak. 27. Surxondaryo? Uzakta. Uzak. Uzak, uzak hakikaten. Yaşayman degen kelin, yakın bosayam, uyum cayım dediğin yaşı uğradı, yakın bosayam. Doğru. Ya şimdi bana uzağını, uzak o uzağlı denmez. Tuy var, barıp kiyinli ço, vakti de boran misiniz, hıda kursatmasın. Yakışı, Mayla, bu masam kiyingisini koramız mı Hadice Hanım? Koramız hanım. Yıldızxon Abdurahimova, 21 yaş Farg'ona viloyatidan. Bir nafar farzandlari bor, ajrashgan ekanlar, tikuvchi. Abdurasulova Yulduz 1999-yil Qo'qon shahrida tug'ilgan. Turmushidan ajrashgan. Bir nafar 2 yoshli shiringina o'g'li bor. Yulduzxon qo'li gul chevardir. U eng zamonaviy va bejirim pardalarni mehr bilan tikadi. Orzusi kelajakda tadbirkor ayol nomiga sazovor bo'lish. Hayotdagi shiori ko'p narsani aniq va qisqa bayon qila oladigan kishi haqiqiy donishmanddir. Aleyküm asla. Assalamu alaikum. Yaş geldi ila mı? Yıldızxon size kızım. Kim bilen geldiniz? Yonam bilen geldim. Duganeyiz bilen. Farg'onani qayerdan siz kızım? Qo'qon shahridan. Qo'qonli misiniz? Qo'qonda azimda shunda kız bor ekan o kumush bibilar a? Nimaga qadringiz yetishmadi? Nima bo'ldi? Kızım. Endi erim qaynanam bilen ozgina kelishmadik. Şu sabah ajrashdik. Menga qarang, necha qancha yashadingiz? 5 oy yashadik. 5 oy yashadingiz, bola bormi? Kim bor? Qizmi o? O'g'il bola. Qanchali bo'ldi? 2 yosh bo'ldi. 2 yosh bo'ldi. FHDdan o'tganmisizlar? Ha, o'tganmiz. Qonuniy ajraganmisiz? Qonuniy. Qanaqa qilib 5 oyni ichida bola ham ko'ziga ko'rinmadimi? Yo'q. Qaynanangizdan kelisha olmadingizmi? Qaynanam, erim, ikkovlari. Avatganda siz yaxshi edingiz-ku, oydagina chiroylikgina qiz bo'lsangiz, ota-onangiz bor. Ko'p ichishdi, ham bor. Ko'p ichdi. Ichkilik, ichkib urdi, keyin qaynanam ham tarafimda o'mandi. Siz surishtirib bilishmadimi ota-onangiz kimligini bu bolalarni? Yosh bo'lganman, kichkina qiz bo'lganman, 8 yoshimda turmushga berishgan. Voy asalimi. Keyin shu 5 oy. Yo, ota-onangiz surishtirishmadimi mahallasidan? Surishtirishgan. Hammasi yaxshi. Endi hammasi yaxshi deyishgan. O'sha nimagadir Amin apa, to'xtamrat aka, Qo'qonda qizlar vaqtli uzatishadi? Vaqtli uzatishadi. 18 yoshda maktabda o'qirmidingiz? Maktabni bitirgan. Xo'p, siz dugonangiz? Dugonam. Ismingiz nima qizim? Ziyoda. Ziyoda qiz, o'zingiz turmush qurganmisiz? Yo'q. Men opchamdek ko'raman hammanga dugonada, ham menga hamma narsani o'rgatib kelgan shu paytgacha. Shuning uchun keldim yon bilan qo'shilib. Bitta o'zi bo'lmasin deb, ha? Ha, bitta o'zi bo'lmasin. Mendan so'radim. Men shuncha so'raganman, menga hech qachon yo'q demaganda men. Shuning uchun ham keldim. O'zim o'rgilaysizdan. Sizdagi dugonalar ko'paysin. Yaxshi qilibsiz kelib. Ishlaysizmi bolam? Ha, ishlayman. Zamonaviy pardalar tikaman uyda o'tirib. Pardalar uyda? Ha, kasbingiz bor ekan. Yoqdimi sizga go'shangamizni pardalar? Chiroyli. Yoki yana o'zgartirsa bo'ladimi? O'zgartirsam bo'ladi, chiroyli. Zamonaviychasiga yana chiroyli qilsa bo'ladi? Ha, ana, yaxshi. Xadicha onajonim, hech o'tirishingiz o'zgarmayapti-da. Endi bolasi bor ekan. Bolali qizni ham olishadimi? Yo'q. Men sezayapman-da, bundan qaraganda sezaman. Yaxshi, endi qizlarimiz juda ham shiringina. O'g'lingiz nima deydi? Ha? Muradillajon. Endi bu bolada ayib yo'q, hech qachon begunoh u. Odamlar nima bolalar uyidan bola oladi. Mani o'zimni tushuncham farzand, ya'ni bu kishini, bu ayolni farzandini men o'zim misol qaramog'imga olsam yoki unga otalik qilsam, kelajakda sal masalan o'zim to'g'ri ma'noda uni ey uniqimi bunaqa qil, bunaqa qilma, bunaqa qil degan urushgan sal dakkini bu ayol noto'g'ri tushunadi o'sha paytda. Sen meni bolamni chekalatyapsan degan gaplar ham bo'ladi-da, o'shaning uchun bola azgina sabab bo'lib qoladi-da. Bu lekin men to'g'ri ma'noda urishgan bo'laman. Yo'q, kishi noto'g'ri tushunadi. Bolamni chekalatyapsan degan fikr miyasidan o'tadi-da. O'shaning uchun endi har kim o'zini tengi bor degani kabi bularni ham balki baxtlari bordir. Bizani ham balki baxtimiz bordir, qattadirdi. Albatta. Shuning uchun buyog'i Allohdan. Ha,
To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi, Yulduzxon. Mayli qizim, bu mana padalan tikar ekansiz, tikuvchi ekansiz. Bitta oilani gullatadigan. Rahmat. Shunda chiroyli, eng asosiysi shunda o'tirib mazza qilib husni tomosha qiladigan husni bor ekan-a qizimda. Shuni aytaman, qo'g'irchoqdek qizi. Mayli, hammasi oldinda qizim. Yuz uylandi oldi. Ha, uylandi. Bilandi. Men er xotin ham topilib qoladi bir pasda bularga. Baxtga qayoqqa ketyapsan desa, soch paxmoq qo'li to'qmoqqa derkan. Nima qilasan? Shuncha go'zallar turganda soch paxmoq bilan qo'li to'qmoq nima gap bor desa, go'zallarni baxti o'zi bilan degan ekanda. Hammayli endi biz endi sizga ayb qo'ya olmaymiz. Oilangizda nima bo'lgan, nima qo'ygan? Men juda ham chuqur o'ylanib qoldim, to'xtamadim. Mana o'ylanib qoldim. Hayotda juda ko'p muammolar bor-ku. Yo, ular abadiy yashaydigan qaynonalarga o'xshadi. Qadrli qaynonajonlar, kimnidir dilini og'ritmaslik uchun shunaqangi tilimni tiyaman. Lekin mana shunaqangi gulday qizlarni ko'rganimdan keyin yana aynan hozir eshitib o'tiribdi. Kelinga qiladigan har bitta munosabatimiz uchun Allohning oldida javob beramiz. Xatija opa, bilasiz-a bu narsani. Birovni farzandi bo'lsa ham bizni xizmatimizni qilyapti. Har bitta gapimiz uchun, har bitta harakatimiz uchun javob beramiz. Ayni damda bizni yor-yor dasturimizni ko'rib turgan bo'lsa, qo'qonliklar, vodiy ahli, buni har bitta holiga Qo'qonni, Farg'onani bersa bo'ladi. Yulduzxon, asalim bo'lmasa, Xudoy baxtingizni bersin. Ikkalaylarni ham bo'lam. Kuzatishda davom etasiz. Hammasi shu qizda qolgan. Shu otang desa, yoshgina bola ekan, ota deb ketadi. Bolaga sizning munosabatingizdan endi bu olasmi, olmaysmi boshqa gap-ku, lekin oy degina qiz. Bitta oilani shundoq mustahkam qilib ushlab turadigan, qiynalgan, ezilgan. O'shanchi har tomonlama o'ylab ko'ring. Sizni ko'yingizga azgina bo'lsa ham iliq kirdi. Yo, noto'g'rimi? To'g'ri tushundimmi bolam? Kela nomzodam chiroyli, aqlli, esli, hushli, tarbiyaliga o'xshashyapti. Endi yurak chizgandek bo'ldi shekilli, adashmasa. Ikkinchisiga. Ikkinchisiga sezdim men. Siz ham tushuning. Agarda birovni bolasini navara qilib, shunga mehr bersangiz, xudo xolasa, bu kelin sizni onajonim dedi. Aytaylik, o'ziga o'xshagan bir qalbi kuyganini olsa, Xadija opa, bular ikkalasi yarim yortilab bitta butun bo'ladi-da. Shu tomoni ham bor. Va Omina opa aytganlaridek, hozir haqiqatan ham shuni bolasini agar boshini silaydigan bo'lsanglar, bu sizlarga bir umr shunaqangi beminnat xizmat qiladiki. Bu qizimiz ham uzoq ekanda har yashash joyi. Qo'shningizni qiz yo'qmi obodda? Menga mana shu qizning juda ham tarbiyasi yoqdi. Har tomonlama ezilgan qizlar odatdagi hayotga qarashi o'zgaradi. Insonga mehri o'zgaradi. Oilaga yana ham boshqacharoq qarashadi. Endi u balki Alloh har tomonlama berar. Shu birov bolasini boshini silagandan keyin davlatdan ham mol davlat yoki har tomonlama baxt berar balki. Endi biz o'zimiz bilmay qanaqadir xato qilib qo'yamiz-da keyin jabrini tortib o'tiramiz. Yashang. O'sha xatoni qilmasak, balkim o'sha go'dakki boshini silasak, balkim yaxshi bo'lib ketar. Baraka yashang. Bu narsani chuqur o'ylab ko'ramiz. O'ylang, o'ylanglarchi. Keyingi kelinlikka nomzodni chaqiramiz. O'g'il Ochoriyeva, 21 yoshlar, Surxondaryo viloyatidan kelibdilar. Choriyeva O'g'loy 1999-yil Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. Turmushidan ajrashgan. Bugungi kunda umumiy ovqatlanish shoxobchasida faoliyat yuritadi. Eng katta orzularidan biri baxtli hayot kechirish. Hayotdagi shiori yaxshi so'zdan aql ham yuqoriga intiladi va kishini ulug'laydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi masala. Yaxshi keldingiz. Surxondaryoni qayerdan keldinglar? Termiz tumani. Termizdan, termizni o'zidan. Shahar o'zidan, ha? Siz kimlar bo'lasiz? Men dugonasiman. Ha. Men Sirdaryodan kelganman. Bu ko'rsatuvda ko'rdim, shunga rasmlarni jo'natib, bir nima qiluvdim. Siz inisiyator bo'ldingiz, ha? Ha, bir chiqsin shu. Bir chiqsin-chi deb. O'zingiz turmushdamisiz? Ha, men ikkita farzandim bor. Xudoga shukr. Ha, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, o'g'loy qizim, 21 yoshda endi ajrashishga ham ulguribsiz, nima bo'ldi? Bo'lingiz bormi? Yo'q. Nimaga ajrashdingiz qizim? Ishqilikka berilib ketgan. Urarmidi?
Urardı, köpüro urardı. Köpüro urardı. İçkigen mahallar köpüro urardı. Kaynana işçi. Kaynana mı? İkileyle turar mı değil? No. Ana üçüncü şahs aralışmaganda. Üçüncü şahs aralışmaganda, ikide yaşına uzayam, kilişe olmagan payta bugün iken. Kança yaşadıyız? İki yıl yaşadım. İki yıl yaşadıyız mı? Bola bulmadı ha? Bola böyle, 9 aylıkta öylükte oldu. O yüzden en son acaraşıp gitken ben de. Otağınız var mı? Otağım var. Uşulamla yaşıyorsun burada? Onamla. Onamla. Otaçı? Otağım acaraşıp gitken. Bu ne işte bolası la? Üçte kız. Üçte kız. Hala suyucu oluyor mu? Ha. Bitti size. Hı. Hani böyle kızıkasın kızım? İki üçlükte kızıkım. Aytaylık oğlay. Yine şuna kız düştüylik ne mi buladı ki? Mabada. İlahım düşmesin. Düşmesin ona kız. Peş ona da bu arada görmemizi. Sizden savalıyla yok ha nazarımda? Yok yok. Murad Alican saval yok. Onda saval yok. Hoş mayla oğlay. Olmasam kızım kuzatışta devam etmesine. Mayla rahmet silege. Rahmet. Bana üçte kızı kurduyuz. Üçte kızı içi de bana buran da sal bu seyem. Yüreği cizlet yani bana mı? Cizletti. Uzak. Kaysa bırakı cizletti. Harana. Gitti maşine. 3,5 saatte. Yok meyli. Bırakı cizlet gelir. Cahayı uzak demeydi. Tadır bu se buladı. Menge kız yaktı. Yaşı çıraydı. Oydu yine. Apakkına. Yoktu. Kalbi ama kokkını. Ben parzantı bırakken atıraptakilerim aytattı. Acıraşıp gittim, hatını yem aytadı. Aytsa, aytsın. Bana bolası vardı. Ama kıttı bir oğlanı gelip ne yaşıyorsunuz mu? Şimdi hemme özünü tenge bilen bu yani makul. Ağzı kuyen katta kıyen püle biçerdi kendi. Belki birincisi de erişe olmayan baktığı kızlarımızın mesela ikincisini ihtiyat kılar belki. Şimdi biz erkekler hem onda sonda içip duramız. Cefer işlemezmiz. Demokçumun erkek kişiye boysungen ayol yine durmuşu böyledi. Çünkü ayol kişi bular bulmazken mesela az yine anaka cahil bilen kuzuna kırası bilen olarıp yerine karab koysa ta kaytıp kip yeriden keçirip sorup yalınıp yalvarıp yeri keçirdim demek önce Farishtalar unga la'nat aytib turar ekan. Oddiy bir yomon qarashchi o'ziga. Har bir qizlarimiz shu narsani tushungan holda erlariga muomala qilsa, albatta baxtli bo'lishadi hammasi. Yo, eram ichmaydigan bo'lsin deb. Endi eram ichsa ham, ichmasa ham. Yo, ichsa ham degan so'zni ishlatmang. Yo, ichmasin. Qadrlasak hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi. Mayli. Bo'lmasam nima ham derdik. O'ylab ko'rib bo'lmasam, ha? Javoblarni aytasizlar. Maslahat qilib bo'lmasam nima deysizlar? Yana bir chaqirib gaplashamiz. Gaplashinglar, chaqiringlar. Murodillajon, onangizni olib kelingchi va Yulduzxon, Abdurahim va keling qizim. Xachapajon, ko'nglingiz nima deyapti? Ko'nglim nima dedi? Ikkalasi bir-biriga ma'qul bo'lsa, menga ham ma'qul deydi. Ura! Ana! Menga mana shu gap kerak edi. Siz nima deysiz, jonim qizim? Bu taqdirda. Endi mabodo shu yoqqa kelin bo'lib tushsangiz, 3 oyda bir boraman, 4 oyda bir boraman demaysiz, ha? Yo'q. Qachon eringiz ruxsat bersa, ha? Qachon qaynonangiz mayli borib kelinglar desa, ikkalangiz birga borib ota-onangizni ko'rib kelasizlar. Xo'p, bolangizni xudo xolasa o'zini bolasidek qilib tarbiya qiladi. Lekin siz bolamni turtding qilmaysiz. Tasavvur qiling o'zini otasi. Urushsang ham yaxshi bo'ldi, urushdi. Bo'ldi, juda yaxshi. Oilaga ko'proq ayollar saqlab qolish uchun mas'ul. Murodilla, qani endi gapiring. Men qo'shilaman gaplaringizga hammasiga. Bu qizimiz yoqdi menga. Taqdir bo'lsa, inshaalloh o'sha farzandlariga ham o'z otasidek bo'lib, kimalloh bizga ham farzandlarini berar. Xudo xolasa. Xadija pajon, ishoning, mana shu qizimiz sizni xuddi onasidek ko'radi. Onasi de ko'rsa, xudo xohlasa, men ham qizim de ko'raman. Ilohim aytganingiz kelsin. Bu yog'iga endi Farg'onaga sovchilikka xudo xohlasa
Keyin bitta tilagim şu Yulduzxonning ko'z yoshi faqat quvonch paytida bo'lsin. Bunaqa hozirgi tashvishli paytda ko'z yosh oqmasin. Bironta farzandimizning ko'z yoshi bejiz oqmasin. Mening ham tilagim shu. Demak, mana shu lahzada yor-yor sadolari ostida bugungi dasturimizga xulosa yasaymiz. Hamma baxtli saodatli bo'lsin, hamma o'zini ikkinchi tomonini topsin. Hamma baxtli bo'lsin. Hamma xonadonda to'y bo'lsin. Xursandmiz. Hayot kimga berdi gulu, kimgadir xazon. Kimga shodlik berdi, kimgadir armon. Yaratgan nigohi taqdirning yo'li. Murodilla. Yulduzxon, bu sening yo'lingdir. Seniki inson. Hamma insonlar dunyoda baxtli bo'lishsin. Hammani uyida ilohim yor-yorlar yangrasin. Didorlashguncha. Xayr. Yor-yor azizlar.